Jaloliddin Masharipov muxlislar o'rtasida urush haqida fikr bildirdi. Ronaldo Al-Nassr rahbarlari bilan uchrashdi. Kevin De Bruyne boshqa klubga ko'chib o'tishi deyarli ma'lum. 24 yoshli Holland Norvegiya milli jamoasining eng yaxshi to'puriga aylandi. Messi maydondan norozi bo'ldi. Assalomu alaykum, kayfiyatingiz yaxshimi? Futbolda nima gap? Ozroq suhbatlashamiz. Oldi qo'shiq qilmaymiz. Boshladik. Lionel Messi Venezuela bilan mehmondagi o'yinda maydon holatida nolidi. Argentina milli jamoasi hujumchisi 2026-yil Jahon chempionati saralashining 9-tur bahsidan so'ng o'z fikrlarini bildirib o'tdi. O'yin rasva bo'ldi. Ketma-ket ikkita uzatmani ham amalga oshira olmadik. Maydondagi suv tufayli to'p to'xtab qolaverdi. Bunday sharoitda o'ynash qiyin. Maydon xalaqit qildi, dedi Messi TAC Sport nashriga bergan intervyusida. Aydin Expert ilovasida maydonda promokod orqali ro'yxatdan o'ting va 10 million so'mgacha o'z bonuslaringizni qo'lga kiriting. Omad silkasi kommentariyada. 24 yoshli Holland Norvegiya milli jamoasining eng yaxshi to'puriga aylandi. 24 yoshli hujumchi Millatlar Ligasining 3-tur doirasidagi Sloveniyaga qarshi o'yinda dubl qayd etdi. Bular Manchester City hujumchisining Norvegiya uchun 33 va 34 gollari. U 33 golga ega Jurgen Juvenini ortda qoldirib rekordchiga aylandi. Manchester City sardori Kevin De Bruyne kelasi yozda Saudi Arabistoniga ko'chib o'tishi ehtimoli yuqori. Futbolchi Al-Nassr bilan shartnoma tuzishi mumkin. Saudiyaliklar futbolchiga haftasiga 1 million 200 ming yevro to'laydilar. Kelishuv esa 3 yilga mo'ljallangan bo'ladi. Ma'lumot uchun Kevin joriy mavsum 6 uchrashuvda maydonga tushdi. Uning hisobida bittadan gol va assist bor. Ronaldo Al-Nassr rahbarlari bilan uchrashadi. Ma'lumotlarga qaraganda, Portugaliya termasiga yo'l olishdan avval hujumchi Cristiano Ronaldo Al-Nassr bosh direktori Guido Finga Saudi Arabistoni Sovereign Fund delegatsiyasi va Turizm vazirligi vakili bilan yangi shartnoma bo'yicha uchrashgan. Mazkur uchrashuv ko'tarinki ruhda o'tgan va tomonlar tez orada yangi bitim imzolanishiga ishonishmoqda. Eslatib o'tamiz, Ronaldoning Al-Nassr bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozida yakuniga yetadi. Jaloliddin Masharipov muxlislar o'rtasida urush bo'lmaganligini aytdi. O'zbekiston termasi futbolchisi Jaloliddin Masharipov Eronga qarshi o'yindan keyingi fikrlarini bildirdi. Guruhdagi eng kuchli ikkita terma o'ynadi. Asosiy vazifa g'alaba edi. Eronni yutib muxlislarni xursand qilmoqchi bo'lgandik, lekin muhimi birinchi o'rinda qoldik. Xudo xohlasa jahon chempionatiga chiqqunimizcha shu o'rinni ushlab qolmoqchimiz. Bir muxlis futbolchilarga qarab ko'p baqirdi. Nega norozi bo'lasizlar? Oddiy termaga qarshi o'ynamadik. Aksincha bizni qo'llab-quvvatlanglar deb aytdim. Chunki yigitlar bugun 100% borini berdi va pozitsiyani ushlab qolish uchun qo'ldan kelgancha harakat qildi, dedi Jaloliddin Masharipov. Shu bilan yangiliklarimiz o'z soqayasiga yetdi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Hammaga rahmat, sog' bo'ling.